halimize hiç kaçan uçmaydığın suite yaşayımız diye dedim değil mi? Koşunun devaldan uydaki televizör kurunarken de ol film kuruyordukken yani, bollar. Genilerine farzantları utadı. Çünkü bolların topşırttırdın mı? Bir zimaktabı gönge kırış olsan imez. Hiç kaçan yolgun yapırmakken ben de o şahakta yolgun yapmışken mecbur bugün ben. Bildi propiskem yokluğunu. Propiskem takla bizlerge cevapgarlığı bor bizlerine koymaydı. Oğlum kırgen iken. Kiyin kızımını görse kızımam kırgen iken de. Rasayım kursam bugünümüz. Farzantlarım meni boshimga toj kiydirib qo'ydi da. Hurmat e'tiborli bo'ldik. Men birinchi o'zimga onamga shu yaxshi uy, hovli yoki hajga aytgan bo'lardim deb o'ylayman. Har qanday ota-ona farzandi muvaffaqiyatli inson bo'lishini istaydi. Farzandlarimiz bizdan yaxshiroq va baxtliroq bo'lishi kerak degan g'oya insoniyat rivojlanishi uchun asosiy rag'bat bo'lgan bo'lsa ne ajab. Navoiy shahridagi prezident maktabida bir oiladan bir emas, ikki emas, uch farzand o'qiyotganini eshitganimizda bu g'ayrioddiy holat, fenomen ekanligini angladik. Farzandlarning ota-onasi, sharoit, muhit bilan tanishish uchun yo'lga otlandik. Adliya organlariga murojaatdan Xolmanov va Sarvinoz Xaliyarovna 1983-yilda tug'ilgan. Ma'lumoti o'rta. Kran mashinisti kasbi bo'yicha 3 oylik kursni tamomlagan. Turmush o'rtog'i Murontov koni qo'riqlash xizmatida ishlaydi. Uchala farzandi Navoiy shahridagi prezident maktabiga o'qishga kirgan. Ammo ularga yo'l kira topib berishga qiynaladi. Ijtimoiy daftarlarga kiritilgan Sarvinozga davlat tomonidan tikuv mashinasi berilgan. Hozirgi kunda xalta tikib sotadi. Ammo bir necha oydan buyon daromad qilmayapti. Doimiy daromadli ish so'rab murojaat qilgan. Farzandlarini kelajakda yetakchi oliygohlarda o'qitish uchun mablag' jamg'armoqchi. Bolalik davrlarimiz shu Azdarom tumani Sharif Rashidov jamoa xo'jaligida o'tgan. Biz oilada 11 kishi bo'lganmiz. Paxta chopardik-da. Ko'p vaqtimiz shu dalada o'tar edi. Shundan biroz o'zim norozi bo'lar edim. Biz ko'p vaqtimiz paxta chopishga ketyapti. Biz men yetarlicha bilim ola olmayapman degan xayollar tinchlik bermasdi-da. Biz ertalab 8dan 12gacha, keyin 4dan 8gacha biz paxta chopardik. Keyin ota-onamga shu 12dan 4gacha bekor bo'laman-ku, o'sha vaqtda men lobby 2 ekib, o'shani o'zim yig'ishtirib olib, shu o'zimga pul qilib o'qishga kirsam-chi, o'qishimga mablag' yig'sam-chi, shunday qilib o'qiyin deganman. Lobbyani men umuman keraksiz joylarga, hech kim foydalanmaydigan joylarga ekardim-da. Keyin o'shalar yetishtirib olib, keyin choyli kompyuter kursida o'qib kelganman shaharda, Samarqandda. Sarvinoz yoshligidanoq hamma rejalarini bilim olish, oliy ma'lumotli bo'lish ustiga qurgan edi. Biroq taqdir izmi uni boshqa yo'ldan olib ketdi. Biz o'z oilada 18-17 yoshda qizlar turmushga chiqib ketadi. Meni ko'nglimga qarab lekin o'qiyman deb turganim uchun o'sha 20 yoshda turmushga chiqdim. Chunki o'rtog'im qizim o'qitaman, hamma orzularini amalga oshiraman dedilar-da. Erimni katta onasi bitta o'zi turar edi-da. Keyin u kishini ko'zlar ko'rmas edi, yurolmas edi. Borganda ozgina-ozgina xira-xira ko'rardi bir ko'zi, keyinchalik ko'rmay o'tirib qolgandi-da. Yuvintirib, sochlarini o'rib, keyin qiziq-qiziq narsalar aytib berar edi. Men bilan g'urm qilishni yaxshi ko'rar edi. Oila, ro'zg'or ishlari, keksa onaxonning parvarishi, Sarvinozning o'qishi haqidagi rejalarining o'rnini egalladi. Onaxonning duosini olgani sayin muhim va savob ish qilayotganini anglab borardi. U men juda ham ko'p duo qilar edi. Keyin shu homiladorlik vaqtimda aytar edi, "Sen xohlagan narsangni, shunda bolang chiroyli, bilimli, aqlli bo'ladi", der edi. Meni uzoqdan uzoq duo qilar edi. Aqlli farzand tarbiyalashni homiladorlik vaqtidanoq boshlagan ona farzand dunyoga kelgach ham har kuni muttasil shu bilan shug'ullandi. Endi uning eng oliy maqsadi bolalarni zamonasining aql va olim insonlari qilib voyaga yetkazish edi. Farzandim tug'ildi. Xursand bo'ldik, o'g'il tug'ildi. Ismini Abdurashid deb qo'ydik. Ona ko'nglini har doim unga e'tibor berar edim, yaxshi parvarish qilar edim. Men bozorga bordimmi, birinchi ko'zimga ko'rinadigan narsa kitob bo'lar edi.
Havluda durar edik, pomidor alıp ki. İki de üç de pomidor alıp ki desem, beş de alıp geler dedi. Niye beş de alıp geliysem, ikiye üçünü koştum, beş buldu, beş de alıp geldim. Şuna ne dedi ki diyar dedi. Her daim anıklık bile yarardı. Matematikası, bolalgiden, iktidarlıgını sizar edim. Şu üçün, yakşı maktablarına koydum bunu, iktidarını kuracağız gerek. Albatta. Ota-ona farzandlari uchun imkon qadar farovon hayotni ta'minlashni istaydi. Lekin farzandni tarbiyalashda rizqni halol mehnat bilan topib yedirish naqadar muhimligini hamma ham anglarmikan? Hali chiroq o'tkaz olmagandik, uyimizga ko'chib chiqqan vaqtimizda, yangi ko'chib chiqqandik. O'sha yerda tug'ilgan. Keyin undan keyin Temur o'g'lim 2011-yil tug'ildi. Üç yıl Svetsiz yaşadık. Svetim algin bilmezdi de, ki mihman giyem op çıkmazdım onlar. Çünkü Svetini bilip kalatdı ki, üyde yürekli sıkmasın derdim de. Katta oğlum indi Svetini körgendi de, o sıkılardı leken. Hali bize hiç kaçan uçmaydıken Svetli yaşayımız derdim de öyle. Farzın lambulan bir gelikten mal bakıp, işte bir kilometreden qancha pul sarflab bitta molni pulini ketkazib o'zimiz o'tkazganmiz. Bugun farzandlarimiz qo'lida turli gadjetlar. Xonasida kompyuter, internet, umuman olganda hamma narsa muhayyo. Ammo bolaning bo'sh vaqti qolmasligini ta'minlash barobarida bo'sh vaqtini qanday mazmun bilan to'ldiryapti degan masalaga ko'p e'tibor beryapmizmi o'zi? Bizda telefonimiz ham bo'lmagan. Keyin hattoki bir yillar televizorimiz ham bo'lmagan. Keyin bolalarim shu dars qildirdimda, endi men ovqat qilaman, sizlar o'ynab kelinglar yarim soat deb hovliga chiqardim. Ovqat qilib bo'lib, ularni ovqatga chaqirganimda qarasam, farzandlarim qo'shnining devoridan qarab turgan ekan. Nimaga qarayapti desam, qo'shnining devoridan qo'shnining uydagi televizor ko'rinar ekanda, multfilm ko'rayotgan ekan bolalarim, devorda multfilm ko'rayotgan ekan. Keyin aytdim, yo, olib berishimiz kerak ekan deb keyin o'sha vaqtda pulga sotib olishga imkonimiz yetmasdi, kreditga olgandik. Shunda televizor har kuni ko'rmas edik. Bir haftada birma ko'rar edik-da, chunki televizor ko'p narsa bermaydi. Prezidentning gapini eshitirar edim farzandlarimga. Televizor ko'rib o'tirgan bolalarni kitob o'qiyotgan bola boshqarardi degan so'zini eshitar edi-da, ular kuchli motivatsiya olardi prezidentimizdan. 2013-yili Navoiy viloyati Zarafshon shahriga ko'chib keldik. Keyin bizning propiskamiz yo'q edi. Bolamni maktabga qo'yishim kerak. Gimnaziyaga qo'yaman deb niyat qilganman o'zim. Chunki sifatli ta'lim olsin deganman-da. Lekin propiskam yo'q, oddiy maktabga olmaydi, lekin aslida. Shunda direktorning yoniga borganman. Suhbat asosida qabul qiladi. Farzandlarning bilimini tekshirib ko'radi. Hiç qachon yolg'on gapirmaganman, lekin o'sha vaqtda yolg'on gapirishga majbur bo'lganman. Propiskam bor. Xo'jayinim chegarada ishlaydi, biz Toshkentdan ko'chib keldik. Kompyuter bo'yicha o'qiganman deganman. Qani sinovda o'tkazaylikchi deganda qishloqdan ko'chib kelganmiz. Rus tilini gaplasha olmaydi. Oddiy so'zlarni biladi, o'rgatganman, lekin gaplasha olmaydi. Shuna gaplasha olmagandan keyin yo'q, olmayman o'g'lingizni. Sababi gaplasha olmaydi, darsga tushuna olmaydi o'g'lingiz dedi. Shunda men bitta imkon bering deganimdan keyin direktor xo'p deb rozi bo'lgan. Bu hammasi Allohning ishi deb o'ylayman. Chunki o'sha direktor propiskam yo'qligini bilishi mumkin edi. Lekin qandaydir bilmay qoldi-da, maktabga oldi o'g'limni. O'zi sumka berildi, undan keyin bildi propiskam yo'qligini. Sen propiskang yo'q ekan-ku, propiskangni taxlab bizlarga javobgarligi bor, bizlarni qo'ymaydi. Deb direktor oldiga chaqirib gapirdi. Keyin xo'p taxlataman dedim. Yaxshi o'qigan uchun propiskani taxla dedi-yu haydolmadi. Qizimni bir yil oldin bermoqchi edim, chunki yozish, chizish hammasini bilib olgandi-da. Keyin yo'q deb qizimni qabul qilishmadi. Keyin xudoga shukr, Shavkat Mirziyoyev prezidentimiz propiskalarni bekor qilgandan keyin qizimni maktabga qo'ydim. Rosa xursand bo'lganman. Xursand bo'lganimdan yig'laganman to'g'risida. Farzandlar tarbiyasida nafaqat sharoit yaratish, balki birgalikda harakatlanish ham naqadar muhimligini qahramonimiz yaxshi tushunadi.
Shaxmatni farzandlarim shu har bir sohani mukammal egallash uchun o'zim o'rgandim. Chunki ota-ona o'rganmasa, bilmasa shaxmatni bolaga o'rgatgandan foyda yo'q ekan. Shuning uchun o'zim o'rgandimda farzandlarimga o'rgatdim. Shaxmatni oddiy qilib o'rgatmaganman-da. Xuddi yurt qiyofasida qilib o'rgatganman. Bu mana bu seni yurting, mana bu masalan bu boshqa davlat. Deb shunday qilib ertakday qilib qiziqarli qilib o'rgatganman, qiziqib o'rganib ketishganda. Uchalasi ham zo'r o'ynadi shaharda. Har doim tengdoshlarining orasida uchalasi ham birinchi o'rinni olar edi. Lekin imkoniyatimiz bo'lmadi. Navoiy, Toshkentlarga olib chiqishga pulimiz yetmasdi, oborolmasdik-da. Keyin kichkina o'g'lim, Temur o'g'lim 7 o'zidan 1 yosh katta bolani 7 chempionatga chiqish kerak edi. Keyin uyga yig'lab keldi, aya dedi. Men chempionatga chiqa olmasa ekanman, bu sherigim chiqyapti. Nimaga dedi? Men uni yutsam ham, ikkinchi o'rinni olsam ham lekin chiqyapti, bilmayman dedi. Keyin o'zi ustozga telefon qilib, nimaga desam, yo'q, siz bolangiz saviyasi past chiqmaydi dedi. Agar saviyasi past bo'lsa, o'sha bola yutsin edi, nima uchun yuta olmadi dedim. Pulimiz yo'qligi uchun sen bolangiz saviyasi past dedi-da. Keyin o'z shaxmatga bermay qo'ydim. Shunaqa ustoz qo'lida o'rganganingdan shu maktab darsliklarini yaxshilab o'rgatay sizlarga deb o'zi shaxmatdan olib qo'ydim-da ularni. Har doim dars qilayotganda o'qing minglab ahli dono kerak yurtga, yana Bobur, Ibn Sino kerak yurtga deb yaxshi ko'rar edim dars qilayotganda. Bundan ular juda ham kuch olar edi. Prezident maktablariga bir o'ringa bir necha yuzlab talabgor bo'ladi. Biroq bu oila farzandlari kurashishdan aslo qo'rqmaydi. Biza o'zi farzandlarimni birinchi yili ikkita farzandimni yili yoshi to'g'ri keladi-da prezident maktabiga topshirishga o'sha ochilgan yili. Katta o'g'lim bilan qizimni prezident maktabiga topshirtirdim. Ko'pchilik aytishdiki, endi biza oddiy kambag'al oila edik-da. Shunda genilarni farzandlari o'tadi. Shunga bolalaringni topshirtirdingmi prezident maktabiga? Unga kirish oson emas. Genilar kiradi yurga degandida. Shuncha qattiq chig'iriqdan o'tib prezident maktabiga kirgan Yo'ldoshevlar balki ertaga yurtimiz qahramoni bo'lar. Biroq ularning ota-onasi bugun zamonamiz qahramoni ekani shubhasizdir. O'zimiz shu maktabdan har doim yaxshi o'qiganmiz. Birinchi sinfdan shu onam o'tgan ko'proq bizga o'zimiz dars to'lashimiz nazorat qilib, hamma narsani nazorat qilib turgan. O'zimiz shu 4-chi sinfgacha onam dars to'layotgan bo'lsa, keyin o'zimiz o'rganib ketib dars qilganmiz. Shu prezident maktabiga imtihon topshirayotganimda o'zi juda ham hayajon bo'lgan. Keyin imtihondan chiqqanimizdan keyin onam yaxshi kutib olganda, keyin ko'nglim ko'targanda, chunki ingliz tilidan ozgina nima oxirgilarda uncha yaxshi yecha olmaganman. Shuning uchun ingliz tilidan ko'proq mantiqiy savollarda ko'proq ball to'laganman. Javoblar chiqdi degandan keyin izladik. Qarasak, o'g'lim kirgan ekan. Rosa xursand bo'ldim. Yig'laganman. Keyin qizimni ko'rsa, qizim ham kirgan ekanda. Bu yana xursandchilik ustiga xursandchilik bo'lib rossiyam xursand bo'lganmiz. Navoiy va Zarafshon shaharlari orasidagi masofa 170 kilometrni tashkil qiladi. Avtomobilda bu 3 soatlik yo'l. Taksistlar odam boshiga 50-60 ming so'mdan oladi. 3 kishining haftada 1 marta borib kelishini hisobga olsak, yo'lkiraning o'ziga oyiga 1 million 200 ming va undan ortiq mablag' talab qilinadi. Juma kuni shu darsda tugaganda uyga ketamiz. 4'dan 6'gacha uyga ketish vaqti bizda, keyin o'sha yakshanba kuni 4'dan 6'gacha yana kelishimiz kerak maktabga. Oyim birinchi boshda sog'inganman, keyin asta-asta moslashaverdik. Telefon qilib turardim, shu Telegramda gaplashib turamiz har doim. Ba'zi payt shu yig'laydim, endi ko'p emas lekin. Qiyinchiliklardan qo'rqmay, bilim olish yo'lida jiddiy kirishgan Yo'ldoshevlar allaqachon ustozining e'tiboriga tushib, maktabning faxriga aylanishdi. Ya'ni Yo'ldoshevlar oilasida Abdurashid, Ezoza va Temur o'ziga xos jihatga ega. Bular bilan albatta yaqindan tanishib, meni qiziqishimni ortishiga sabab bo'lgani bu aynan qanday qilib ona bunday muvaffaqiyatga ega bo'lganligi va
uchala farzandni ham bir xil yo'lda tarbiya qilishda katta bir yutuqqa ega bo'la olganliklari hisoblanadi. Shunda bolalarni ruhiyati bilan, ichki dunyosi bilan ham yaqindan tanishganimda kuzatdimki, ko'proq albatta farzand tarbiyasida onaning o'rni juda ham beqiyos. Ona qanchalik ko'p vaqtini bolaga ajratsa, albatta bu o'z mevasini bermay qolmaydi. Iste'dodlarni tarbiyalashga bugun yurtimizda alohida e'tibor berilmoqda. Ular o'z iqtidorini yuzaga chiqarishi uchun iqtidorli bolalar bilan ishlash tizimi yo'lga qo'yilgan. Yo'ldoshlar fenomeni aynan mana shu tizim tufayli bugun yuzaga chiqmoqda. Biroq maktab ta'limidan so'ng ular yana rivojlanib, hayotda o'rnini topish uchun mas'uliyatni qahramonimiz tabiiyki o'z zimmasida deb biladi. Men ko'p joylarga ish izlab borganmanda, keyin rad javobini olganman. Men har doim ularga aytar edimda, meni ishga olinglar, meni ishga olsalaring, men bor pulimni bolalarim bilim olishiga sarflayman. Meni ishga olishlaring davlatga katta foyda keltiradi. Iltimos olinglar, men mas'uliyatliman. Har qanday ishni uddalay olaman deyar edim, lekin eshitishmasdi. Ishtura borsa, mana sen bolalaring birinchi maktabda o'qiyapti, ovqating bepul-ku, senga ish nima kerak deydi. Men aytaman, o'qib o'zini ko'rsatishi uchun menga pul kerak. Men bular o'qishiga ertaga maktab tugatgandan keyin qo'llab-quvvatlay olmayman. O'sha uchun men ishlashim kerak, o'sha uchun pul yig'ishim kerak deyman-da. Sarvinoz boqmandalikni istamaydi. Shu sababli ham farzandlarining kelajagi uchun o'zi astoydil mehnat qilmoqda. Davlat organlariga murojaatlarida ham bir martalik yordamlar emas, doimiy ish so'raydi. Konstitutsiya bayram arafalari edi. Barcha ta'lim muassasalari qatori prezident maktabida ham huquqiy targ'ibot tadbirini o'tkazdik. Muloqotdan so'ng ta'lim muassasasining 4-5 nafar o'qituvchisi alohida bir suhbatga chorladi-da va shunda bu muassasada bir oiladan 3 nafar farzand o'qiyotganligi va oilaning bugungi kunda masalasi borligi, oilaning onasi ishsizlikdan qiynalayotgani bo'yicha gapirib qoldilar va shunda adliya yordam bera oladimi degan savolni o'rtaga tashladi. Bir kuni menga adliyadan Dildora telefon qildi. Keyin sizni shunday 3 nafar farzandingiz o'qiyotgan, shunday ayol ekansiz, sizday oilalarni ish bilan ta'minlash kerak, sizday ayollarni o'rnak qilib ko'rsatish kerak. Muloqotga kirishgan paytimizda yaxshiyam sizlarni yuzlashtiribdi. Men bugun adliyada ishlayapman. Qanday toza, qanday xotirjam, qanday tinch, ko'nglim tinch. Kerakli narsalarni o'rganyapman. O'qish imkoniyati ham bo'lyapti deb takrorlaganlarida xursand bo'lib ketaman o'zim. Sarvinoz opa, bugungi maqsadi yurisprudensiya yo'nalishida o'qishni davom ettirish, o'z ustida ishlab yuridik texnikumlarda yoki yuridik xizmat ko'rsatish markazlari, davlat xizmat ko'rsatish markazlarida o'zini ko'rayapti, shuni maqsad qilgan. Bugun ota-ona halol mehnat bilan farzandlar kelajagi uchun mehnat qilar ekan, o'quvchi yo'ldoshlarining o'zi kelajagini O'zbekistonda ko'radi. Unga bog'liq ravishda bolalar aniq va buyuk rejalar qilishmoqda. Kelajakda o'zim niyatim mashina soz, ya'ni injener bo'lmoqchiman, texnika ishlab chiqarish bilan o'zim shug'ullanmoqchiman. Kelajakda biron kishi universitetga O'zbekistondan kirmagan, MIT'ga kirmoqchiman, lekin undan tashqari ham Oxford, Cambridge kabi universitetlarga kirish niyatim bor. MIT institutiga topshirmoqchiman. U institut juda ham zo'r. U ham injeneringga moslashtirilgan. Men ham shu akamga o'xshagan shu injener bo'lmoqchiman. Ikkalamiz ham futbolga juda qiziqamiz va men kumirimni bilardim, aytgan bo'lar edim. Negaranardi, chunki u o'z mehnati bilan shunday cho'qqiga erishgan va dunyodagi eng mashhur futbolchilardan biri. U oddiy odam bo'lgan. Agar bilsangiz, 16 yoshida ko'cha supurib yurgan oddiy ishchi bo'lgan. Hozir 39 yoshda u eng boy futbolchilardan biri. Dadasi endi ishlaydilar-da. Shuning uchun ertalab ketib, kechga keladi. Keyin oylik yetmasdi. Oylik yetmagandan keyin yana qo'shimcha ishlardi. O'sha uchun farzandlarga bilim berishga, ular bilan shug'ullanishga vaqti yo'q edi. Har doim kelgan vaqtda bolalar uxlagan bo'lar edi. Yana ertalab chiqib ketar edi. Bizani oilamiz boqqanda bizlarni moddiy tarafdan qo'llab-quvvatlagan turmush o'rtog'im, men farzandlarimga
bor vaqtimni, energiyamni sarflab dars berganmiz. Ikkalamiz shu bir-birimizni to'ldirib turdik-da. Birinchi o'rinda ota-onamga. Ota-onam bu yerga kirishimga sababchi. Onamizni o'qitgan bo'lsa, otam endi pul bilan ta'minlab turgan, o'sha bizni nazorat qilgan, qanday o'qishimizni ham, boshqa narsalarni ham. Birinchi o'rinda ularga katta rahmat aytaman va bu yerda bo'lishimizga ular sababchi. Lan mehnat singan. Hayotdagi qahramonim bu onam. Hamma yaxshiliklar uchun onamga minnatdorchilik bildirgan bo'lardim. Men birinchi o'rinda onamga shu yaxshi uy, hovli yoki hajga aytgan bo'lardim deb o'ylayman. Farzandlarim meni boshimga toj kiydirib qo'ydi-da. Meni ham dadasini ham hamma joyda hurmatli bo'ldik. Hurmat e'tiborli bo'ldik. Prezidentimiz aytadi, odam kim bo'lishdan qat'iy nazar vatani uchun yonib kuyib yashash kerak.